Assalomu alaykum. KHB Business va Sotuv Training universitetiga xush kelibsiz. Sizni bugun saytimizga kirganingizdan men taxminimcha siz tadbirkor, sotuv direktori yoki sotuv menejersiz. Bir so'z bilan aytganda, siz mahsulot va xizmatlaringizni ko'proq sotishni xohlaysiz. Shundaymi? Sotuvchilaringiz boshqa qaytib qo'ng'iroq qilma, qiziq emas, keyingi yil qo'ng'iroq qiling kabi e'tirozlarga javob berib, sotuvlaringizni amalga oshirishni xohlaysiz, to'g'rimi? Muammo esa siz biznes egasi sifatida yaxshi sotasiz, lekin sotuv menejeringiz yaxshi sota olmaydi. Aslida sotuvchilarni mahsulot va xizmatlaringizni sotish uchun ishga olgansiz. Hatto ular sizdan ko'ra kuchliroq sotuvchi bo'lishni xohlaysiz. Sotuvchilar mijozlaringiz bilan gaplashyapti, xaridorlarni sotib olishini umid qilib o'tiribdi va yetarli darajada sota olishmayapti. Siz odatda bunday sotuvchilarni ishdan bo'shatasiz. Shundaymi? Agar aynan shunday holatlar sizning biznesingizda bo'layotgan bo'lsa, siz reklamaga sarflayotgan millionlaringizni unitazga to'kishyapti. Shundaymi? Chunki sotuvchilaringiz mijozlar bilan tinmay gaplashsa ham yaxshi sota olishmayapti. Agar siz murojaat qilgan mijozlaringizga sizdan sotib olishiga erishmoqchi bo'lsangiz, sizga sotuvchilarni trening qilish tizimi kerak bo'ladi. Bu dunyoning eng muvaffaqiyatli bizneslarining sirlaridan biri hisoblanadi. Sotuv trening tizimi bu nima? Trening tizimi sizga murojaat qilgan xaridorlaringizni sizga pul to'laydigan mijozlarga aylantirishni o'rgatadigan tizimdir. Bu tizim siz uxlaganingizda ham yangi kelgan xodimingizni murojaatlarni sotuvgacha olib keladigan sotuvchilar qilib tayyorlash tizimidir. Kuchli sotuvchilarni hamma joyda uchratgansiz. Balki siz kompaniyalar xodimlarini maxsus trening qilishini bilmagandirsiz. Sizning shahringizdagi brand kompaniyalarining sotuvchilari maxsus trening qilinishini eshitmagandirsiz va ularning sizga qanchalik osonlik bilan sotgani esingizda, shundaymi? Murojaatlar uchun sarflagan reklama pulini unitazga tashlash o'rniga sotuv bilan yakunlash juda ham ajoyib. To'g'rimi? Sotuvchilaringizni trening qilish tizimi sizga xuddi mana shu natijani beradi. Va atrofingizdagi son-sanoqsiz muvaffaqiyatli kompaniyalarda bu sotuvchilarni muntazam trening qilish tizimi yo'lga qo'yilgan. Ko'pchilik tadbirkorlar sotuvchi olganda ularning birinchi qiladigan ishlari o'zlari biladigan narsalarni o'rgatish uchun trening qilishadi. Natijada biznes egalarining vaqti ketadi va sotuvchilar kutilgan natijada ishlashmaydi. Biznes egalari sifatida siz gaplashsangiz xaridorlar bilan yaxshi sotasiz. Lekin sotuvchilaringiz sizchalik sota olishmayapti. Shuncha treningdan so'ng sotuvchilaringizdan xafsalangiz pir bo'ladi. Kuchliroq sotuvchi topish uchun bu sotuvchini ishdan bo'shatib, keyingisini olishda davom etaverasiz. Agar siz sotuvchilaringizni ko'proq mahsulot va xizmatlaringizni sotishini xohlasangiz, kuchliroq sotuvchilar kelib, sotuvlaringizni oshirib berishini kutishni to'xtatishingiz kerak. Kutishni to'xtating. Siz ham xuddi muvaffaqiyatli kompaniyalarga o'xshab murojaatlarni sotuvgacha olib keladigan sotuvchilar tayyorlash tizimini yo'lga qo'yishingiz kerak. Natijada sizning sotuvchilaringiz mijozlar bilan tinmay mehnat qilib gaplashib vaqtini o'tkazmasdan haqiqiy sotish jarayonini boshlashadi. Aynan mana shu narsani sotuvchilarni trening qilish tizimi deb ataymiz. Aynan mana shu paytda mahsulot va xizmatlaringizni ko'proq sotmoqchi bo'lsangiz, trening qilinmagan sotuvchilarga ishona olmaysiz. Trening tizimini yo'lga qo'yganingizdan so'ng esa CRMingizga murojaatlar raqamlari tushaveradi va sotuvchilaringiz ularga qo'ng'iroq qilib, tushgan murojaatlarni pullarga aylantiraverishadi. Sotuv varonkasida murojaatlar tinimsiz tushadi va sotuvchilaringiz gaplashadi va sotuvlar ko'payadi. Siz atrofingizdagi ko'plab kompaniyalarda bu foyda berganini ko'rgansiz. Ularga yordam berdi, sizga ham yordam bera oladi. Siz shu paytgacha ham sotuvchilaringizni trening qilishga alohida e'tibor bergansiz. Shuncha mehnatga qaramay, natija siz kutgandek bo'lmaganda, nega sotish bunchalik qiyin bo'lyapti deb o'ylagansiz. Siz bor yo'g'i xodimlaringiz, xaridorlaringizga ko'proq mahsulotingizni sotishni xohlaysiz xolos. Bu uchun siz oylab va yillab xodimlaringizni almashtirasiz va trening qilishda davom etasiz. HR va recruiting kompaniyalarga murojaat qilasiz, turli treninglarga borasiz, qayta-qayta trening qilishda davom etasiz. Shuncha qiynalib topgan va bilimlaringizni o'rgatgan sotuvchilaringiz sotishni boshlaganda ishdan ketadi va siz yana qaytadan boshlashingizga to'g'ri keladi. Bu holat juda achinarli ekanligini ko'plab tadbirkorlar bir-biriga gaplashganligini eshitganmiz. Nima deb o'ylaysiz? Bizda osonroq yo'l bo'lishi kerak emasmi? Murojaatlarni sotuvga professional olib keladigan sotuvchilarni trening qilish tizimi shunchalik qiyin bo'lishi shartmi? Biz ham xuddi shuni o'yladik va shuning uchun KHB Sotuv va Biznes Trening universitetini yaratdik.
va biz hozirgacha mijozlarimiz fikri isbotiga asoslanib shuni ayta olamizki, murojaatlarni sotuvgacha olib keladigan sotuvchilarni tayyorlashning eng oson usulini ishlab chiqdik. Faqat bizning so'zimizga emas, balki mijozlarimizning so'zlariga ham boqishingiz mumkin. Siz haqiqatdan ham sotuvlarni amalga oshira oladigan sotuvchilarni tayyorlash tizimini o'zingizning kompaniyangizda joriy etib, bu qanchalik samarali va juda oson ekanligini ko'ring. 800 dan ortiq video treninglar, reklamangizdan kelgan murojaatlarni sizga pul to'laydigan mijozlarga aylantirish uchun mo'ljallangan. Sotuv trening universitetimizda sotuvning har bir qismiga alohida e'tibor qaratilgan. Masalan, sotuv prezentatsiyasini juda ham yuqori ruhiyatda o'tkazishni xohlaysizmi? U yerda maxsus treningimiz bor. E'tirozlarni yechib, sotuvlarga aylantirishni xohlaysizmi? Maxsus video treningimiz bor. Xodimlaringiz mijozlarga qayta bog'lanishini xohlaysizmi? Maxsus video treningimiz bor. Sotuvni ha degan javob bilan tugatmoqchimisiz? Bizda u yerda platformamizda maxsus treningimiz bor. Telefon orqali sotish yoki boshqa sotuvning har bir mavzusiga juda ham chuqur kirilgan. Bularning barchasiga maxsus treninglarimiz bor. Va bu sotuv haqidagi chuqur treningimiz sizga haqiqatdan ham natijalar beradi. Agar siz yana qo'shimcha treninglar xohlasangiz, har haftada bir marta onlayn sotuv treningi bo'lib o'tadi. Barcha savollaringizga javob beramiz. Ajoyib-a? Shunchaki o'ylab ko'ring. Keyingi sotuvchini ishga olish uchun qancha izlash, uni trening qilish uchun o'zingiz vaqt sarflashingiz yoki biror joyga treningga yuborishingiz kerak. Biz bilan esa murojaatlarni sotuvlarga aylantiradigan sotuvchilaringizni tayyorlash uchun bor yo'g'i bir necha tugmalar bosish yetarli. Biz KHP sotuv trening platformasi bilan sotuvchilarni trening qilish aynan shunday oson bo'lishi kerak deb ishonamiz. Nimani kutyapsiz? Hoziroq ro'yxatdan o'ting va konsultantlarimiz sizga tizimimizni qanday qilib yo'lga qo'yishingiz kerakligi to'g'risida barcha ma'lumot va yordamlarni beradi. Endi keling, raqamlarda gaplashamiz. Sotuvchilaringizni trening qilmaslik sizga qanchaga tushyapti? Keling, hisoblab ko'ramiz. Agar sotuvchingiz bitta murojaatdan $500 mahsulot sotsa, kuniga bor yo'g'i bitta qo'shimcha sotuvga erisha olsak, bir kunda $500 qo'shimcha sotuv. Bir oyda esa $15,000 bo'ladi. Bir yilda esa $180,000 bo'ladi. 3 yilda esa $540,000 sotuv qilishingiz mumkin. Agar bittagina sotuv yo'qotsangiz, 3 yillik, demak, yo'qotadigan summangiz $540,000 bo'lar ekan. $540,000ni yo'qotishga sizning qurbingiz yetadimi? Yo'q, albatta. Siz yo'qotayotgan sotuv summalari aslida sizning xarajatlaringiz. Bir oyda $15,000 sotuv qila olmayapsiz. Bu sizning eng katta xarajatingiz hisoblanadi. Faqat siz buni qo'lingizga ushlashdan oldin yo'qotayapsiz. Shuning uchun sizga bilinmaydi. Tasavvur qiling, sotuvchilaringiz kuchli sotib, natijalar yaxshilandi. Ajoyiba, demak, kuniga $500 bor yo'g'i bitta sotuv qo'shsangiz, 3 yilda $540,000 qo'shimcha daromad kelar ekan. Hozir bor yo'g'i bitta sotuv haqida gapiryapmiz. Agar sizning maqsadingiz bor yo'g'i $500 bo'lsa, $1,000 bo'lsa-chi, $10,000 bo'lsa-chi, agar siz ko'chmas mulk sotayotgan bo'lsangiz-chi, qancha summa yo'qotishingiz mumkin? Hozircha esa bor yo'g'i $500 mahsulot sotsangiz, qo'shimcha $540,000 3 yilga ishlar ekansiz. Ajoyib-a? Bizning treningimizni nima eng kuchli qiladi? Bu tizimda treninglar 3-4 minutlik video treninglardan tashkil topgan. Va har bir video treningdan so'ng testlari bor. Bu xuddi avvalgi paytlarda o'qituvchilar miyaga joylab qo'yadi deb ta'riflanardi. Xuddi shunday, kuchli sotuvchi bo'lish uchun sotuvning har bir qismini o'rgatadi, miyaga joylab qo'yadigan tizimdir. Bugundan boshlab va hatto 3 yildan keyin keladigan yangi sotuvchilaringizga ham o'zingiz treningga vaqt sarflamasdan trening tizimi sizning ishtirokingizsiz kuchli sotuvchilarni tayyorlab beradi va sizga murojaat qiladigan xaridorlaringiz sizga pul to'laydigan mijozlarga aylanadi. Xuddi mana shunday natija xohlaysizmi? Unda nimani kutyapsiz? Hoziroq 30 minutlik uchrashuv belgilang va trening tizimimizga buyurtma bering. Trening tizimini o'zingizning kompaniyangizda joriy eting va biznesingizni sizni band qiladigan ish joyidan pul ishlab chiqaradigan mashinaga aylantiring. Buning uchun esa hoziroq ro'yxatdan o'ting.